Rossiyada qalin qor yog'gani sababli faqat o'rislar emas, o'zimizni ham kuryer aka-ukalarimiz juda qattiq qiynalyapti. Mana ko'rib guvohi bo'lyapsizlar. Ruskiylar-ku mana bunaqa mashinalari yurmay, avtobuslarni itarib, baribir yo'lga chiqarsa ham yurmayapti. Katta transportlari ham mana shunaqa surib yurishdi. Yo'llarni gapirmay, mana mashinalar ko'milib ketgan, ko'rib guvohi bo'lyapsizlar. Shu ikkita bakovoy ko'rinmasa, bu yerda qor turibdi-da. Traktorlar surib ham ketib qolishi mumkin. Mana dahshat qor. 1 metr tepada bu realni yoqqan qorlar. Asfalt chetidagi qorlarni mana shu 10 yil ichida men ko'rmaganman. Ko'rib guvohi bo'lyapsizlar. Kamchatkaga o'xshab ketdi Moskva. Mana realni holat. Migrantlarni juda ham azoblayotganida har xil narsalar bilan Alloh ham mana shu yo'l bilan bularni azoblab qo'ydi. Do'stlar, gaplarim rost bo'ladigan bo'lsa bittadan like bosib, kanalga albatta obuna bo'lib qo'ying.